assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar sizlar bilan tech TV uzbas deganda shunaqa narsani tushunamizki ya'ni sizni kimdir поиск qilsa instagramda poisk bo'limidan sizni qidirsa даже пoyisddan ham chiqmaydi kimdir sizga podpisatsiya bosgan bo'lsa podpiski bo'limidan ham chiqmaydi o'rtoqlar shuni hozir birgalikda sizlar bilan o'rganamiz bu juda ham oson faqat yaxshilab e'tibor berib turasizlar o'rtoqlar ko'rib turganinglardek techpom tochka uz bizlani instagram akkauntimiz ya'ni biza bu yerda sizlarga telefon narxlari har xil layfaklar foydali ma'lumotlarni ulashib boramiz o'rtoqlar hozirgi bloklagan akkauntimizda bu mani личный akkauntim bo'ladi ya'ni o'zimni личнiy akkauntim deganda mana ko'rayotganingizdek maruf to'rtta bir o'zimni rasmlarim shu akkauntni hozir sizlar bilan birgalikda vaqtinchalik bloklaymiz ho'p o'rtoqlar bu hozir telefondan kirib turibman buni bloklash uchun biza kompyuterdan kirishimizga to'g'ri keladi bitta narsani eslatib qo'yay o'rtoqlar mana hozir o'zimni podpiskamda ikkita odamni ko'raman o maruf to'rtta bir hozir bloklaydigan akkauntimiz va ms market o'rtoqlar yana bitta eslatma ms market bu judayam arzon telefonlar profili deb bemalol ayta olaman chunki o'zinglar ko'rishinglar mumkin telefonlarni narxlari bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi va boshqalar bilan ham solishtirsanglar bo'ladi juda yam ishonchli profil deb ayt olaman o'rtoqlar ishga qaytadigan bo'lsak o'rtoqlar qaranglar ho p bu mani akkauntim bu techmobdan mana man podpiska bosganman ko'rib turishinglar mumkin marufga padpiska bosganman ya'ni man ikkita odamga podpiska bosganman endi qaranglar kompyuterdan kiramiz hop parol yozamiz adashib ketdim ho'p kompyuterdan kiramiz mana kompyuterdan kirdim hozirgi ki, akkauntga hop endi nastroyka bo'limiga o'tamiz o'rtoqlar nastroykaga o'tib sal pastroqga tushiramiz mana ko'rayotganingizdek bu yerda временный blokirovka akkaunt degan joy bor o'rtoqlar shuni bosamiz ho'p sizdan so'raydi nimaga o'chiryapsan deb siz xohlasangiz shu yerdan nimadir tanlasangiz bo'ladi man misol uchun mana другоy tanladim va bizaga parolimizni yozishimizni so'raydi ya'ni parol yozamiz parol to'g'ri yozish kerak bo'ladi ho'p временны заблокировать akkaunt degan joy bor shuni bitta bosamiz o'rtoqlar ho'p akkaunt yana ogohlantirti dani bosamiz mana o'rtoqlar akkaunt bo'ldi bloklandi endi buni qanaqa tekshirsak bo'ladi qaranglar hop ikkita odamga подписка bosgan edim to'g'rimi mana ko'rayotganinglazda qara оbnovть qilaman bitta bo'lib qoldi ko'ryotganingizdek ms marketni o'zi qoldi mani личный akkauntim yo'q endi qaranglar bu yerdan поикda man qidiraman maruf yo mana bunaqasi ham bor edi hop maruf maruf bir ikki uch to'rt поиск mana o'rtoqlar yo'q man o'zimni akkauntim yo'q boshqa akkauntlar bor mana ko'rayotganingizdek o'zimni akkauntim bloklanib ketdi o'rtoqlar bloklanib ketdi deganda sizlar noto'g'ri tushunmanglar tag'in bu yerda boshqa narsa bor qaranglar bitta narsani sizlarga eslataman bloklangani bilan o'rtoqlar akkaunt turibdi hech narsa o'chib ketmadi ya'ni, yani videoni boshida man временный bekorga aytmadim bu yozuvlarda ham bekorga vremeni yozilmagan qaytarishlarni ham ko'rib olamiz o'rtoqlar mana bloklashni o'rganib oldik o'rtoqlar mana bu bol, bo'ldi shu ishlar bilan hozir blokladik endi qaytarishni o'rganamiz ho'p yana yozamiz ho'p chiziqcha maruf maruf bir 2 3 4. parol yozamiz hozir ko'ramiz endi qaranglar войти bo'ldi akkauntimizga kirdi mana o'zimizning akkauntimiz profil akkauntimizga kirdi o'rtoqlar mana o'zimni rasmlarim ko'rishinglar mumkin ho'p endi qaranglar boya podpisкаa bosgan edim bloklangandan keyin bitta qoluvdi endi yana amnayt qilaman o'rtoqlar qaranglar amnayt qildim ikkita bo'lib qoldi endi ko'rindi ya'ni blokdan chiqdi o'rtoqlar shu yo'li bilan judayam oson ko'rayotgan bo'lsanglar bemalol vaqtinchalik qaysidir akkauninglarni bloklab qo'yishiglar mumkin o'rtoqlar vido yoqqan bo'lsa o'zinglar bilasizlar nma qilishni video rivojlanishi uchun o'zinlarni hissanglarni qo'shsanglar biza judaham xursand bo'lamiz videoni boshqalarga yuborishni unutmanglar kanalga obuna bo'lishni unutmanglarsizlarga qaysi temalarda video olib chiqishni kommentariyada yozib qoldiringlar o'rtoqlar biza sizlarga video ishlab youtubega qo'yishga harakat qilamiz hammaga xayr keyingi videolarda ko'rishguncha